Bizde şu paytgacha pulimiz evaziga sotib olingan aktivlarimiz bor. Tushunadimi hamma aktiv deganda? Shu paytgacha pulingiz evaziga sotib olgan narsalaringiz bor. Uyingiz bor, mashinangiz bor, shu mebeliz bor, televizoringiz bor, ko'ynagingiz bor. Mana shu narsalaringizni hammasini olasizda inventarizatsiya qilasiz. İnventarizatsiya degan so'zni tushunadimi? Yo'q. Qayta ro'yxatdan o'tkazasiz. Sizda vobshe nima bor? Hammasini yozib chiqasiz. Uy, mashina, kiyim, kechak, nima bo'lsa, tilla, hammasini. A'dan Y'gacha uyingizdagi bor narsalarni shu ba'zilarini podvalida juda ko'p narsalar bo'ladi. O'zi yillar davomida uy ham kerak, bu ham kerak. Degan narsalar juda eski tuski narsalar bo'ladi. Hammasini qayta xatlovdan, qayta xatlov deydi o'zbekchasiga. Qayta ro'yxatdan o'tkazasiz. Qilish mumkin narsami? Qilsa bo'ladimi? Mana shu narsani borasizlar, uyga hozir borasizlar-da, mana shu narsani qilasizlar. Qayta ro'yxatdan o'tkazib, ro'yxat chiqasizlar-da, keyin 3ta kategoriyaga bo'lasizlar. Qaysi biri qatga tushsa, o'shanga bo'lib chiqasiz. Birinchisi pul keltiradi. İkincisi pul keltirmaydi. Lekin kerak. Uchinchisi pul ham keltirmaydi, hozir kunda kerak ham emas. Hammasini ro'yxat qilib, keyin 3ta toifaga bo'lasizlar. Birinchisi pul keltiradi. İkincisi pul keltirmaydi, lekin kerak. Uchinchisi pul ham keltirmaydi, lekin kerak ham emas hozir kunda. Misol uchun 2ta mashinangiz bor. 2ta mashinangiz bor. Bittasi o'zingiz haydayapsiz, bittasi turibdi, pul keltirmayapti. Yoki ikkinchi holat bo'lishi mumkin, arendaga bergansiz, pul keltiryapti. 2ta bo'lsa ham, lekin bittasi bu toifaga tushadi, bittasi bu toifaga tushadi. Bittasi pul keltirmaydi, lekin kerak, bitta mashinani haydashingiz kerak. Bittasi lekin pul keltiradi. Endi bazı holatda bor, eskiroq bir mashina bor, pul ham keltirmaydi, lekin kerak emas hozir. Yoki uy, bitta uyim bor, uyimda yashayman. Pul keltirmaydi u, lekin kerak menga. Lekin ikkinchi uyni olib qo'yganman, hozir agar u arendaga pul keltirayotgan bo'lsa, men bunga kerak emas, lekin menga pul keltiryapti. Yoki men bu pul ham keltirmayapti, no hozir yashashga u kerak emas. Uchun bunga tushadi. Hammasini mana shu 3tasiga bo'lib chiqasizlar-da. Birinchi, ikkinchini olib qolasizlar-da, uchinchini tushgan spiskaga tushganlarni hammasini sotasizlar. Pulga aylantirasizlar. Birinchi, ikkinchini olib qolasizlar. Birga chiqarish kerak, to'g'rimi? Yo'q, bunga chiqarish kerak. Uchinchisiga tushgan kategoriyaga tushgan narsalarni hammasini sotishingiz kerak bo'ladi. Endi sotish imkoni bo'lmagan narsalarni hattoki voz kechish kerak, berib yuborish kerak, tekinga bo'lsa ham. Kiyim kechagingiz bo'ladi misol uchun, uni ishlatib ham, uni o'zingiz ishlatmayapsiz, kerak emas sizga. Lekin u pul keltirmaydi. Sota olmayapsiz. O'shanaqa bo'lsa ham voz kechishingiz kerak. Qancha eskisi kelsa, ikkita narsa bu yerda hosil bo'ladi. Qancha eski narsa kelsa, yangisi keladi. Ikkinchidan qancha mana shunaqa ishlatmagan, pul keltirmaydigan narsalar odamlarga yuk hisoblanadi. Sizni mana shu narsalaringiz qancha ko'p bo'lsa, siz tasavvur qiling, yelkangizga yuklab olgan yukingizni qancha miqdori. Siz u darajasi qancha ko'p bo'lsa, yurishingiz shuncha qiynalashadi, qiyin bo'ladi, to'g'rimi? 100 kilo bo'lsa qancha yuru, 500 kilo bo'lsa qancha? Qancha yurasiz? O'shaning uchun mana shu narsalardan maksimal voz kechib, buni hammasini pulga aylantirish kerak, kapitalga. Boshlang'ich kapital bo'ladi.
Ya'ni bittasi davlat treningga kiraman deydi. Davlat trening $200 bo'ladi. O'shanda puli bo'lmaydi. Keyin yoshi katta 60 kami kirgan ayol aytib beradi-da. Qozog'istonda bo'lgan narsa, realni bo'lgan case. Kirayotganda menga ruxsat bering, pul bepul kiray deydi. Keyin aytadiki, siz nima nogironmisiz? Kar, soqol, ko'r yoki sholmisiz dedi. Yo'q, men sopasoqman dedi. Unda ruxsat yo'q dedi. Unda sog'lom bo'lsangiz ruxsat yo'q dedi. Nimaga desa, siz tekinga ruxsat bersam, sizni sog'lom o'sha kar ko'r qilish bilan barobar deb hisoblaydi. Ya'ni sizga qancha yengillik bo'lsa, o'shunaqa darajaga tushar ekan-da odam. O'shaning uchun ruxsat bermaydi. Boshida xafa bo'ladi, yo'q dedi. Keyin qarz olib, kimdandir topib pul kiradi o'sha ayol. O'sha ayol o'sha treningda faqat shuni tushunadi, boshqa hech narsa tushunmaydi. Shuni yaxshilab tushunib oladi. Uyga boradi-da, borsa hamma narsani mana shu kategoriyaga bo'ladi-da. Keyin davlat oldiga yana boradi. Qirg'izistonga, Bishkekka boradi. Borsa individual konsultatsiyaga yozdiradi. $500, endi 1 soat. Keyin kiradi, qarasa boyaga ayol o'tiribdi. "Ey" dedi, "hayronman, siz pulingiz yo'q edi, qanaqa kirdingiz?" dedi. "Bu holva" dedi. $70,000 stolga qo'y, endi buni nima qilay dedi. Tushunasizlar, nima qilgan bo'ladi? Faqat mana shu ish qilgan bo'ladi. Uyda borib qarasa, kerak emas 1000 ta narsa bo'lgan bo'ladi. Tushunasizmi? Kerak emas bo'lgan 1000 ta narsalar bizga kambag'allikka olib boruvchi mana shu aktivlarni to'plash evaziga bizani o'zimizni ushlab qolamizda, o'zimizni shunchalik yuk hosil qilamiz. Bu musulmonchilikka ham to'g'ri kelmaydigan narsa. Unda bu narsalaringizdan zakot berishingiz kerak. Siz ishlatmagan, sizga kerak emas narsalarni hammasiga to'lash kerak bo'ladi aslida. O'shaning uchun eski kiyimlaringizni ham birovlarga berish kerak o'zi. Yaqin qarindosh urug'lar yoki anolarga. O'shanda ham yangisini olishingiz mumkin. Ham sizda nima bo'ladi? Pul hosil bo'ladi, pervonachalik kapital. Eng qiyin narsa ko'pchilikda nima? Pervonachalik kapitalim yo'q deydi. Aslida uyingizda juda katta pullarni muzlatib qo'ygansiz. Yillar davomida bu narsani olasiz, to'g'rimi? Sekin-sekin-sekin o'zingiz bilmagan holatda to'playverasiz, to'playverasiz. Hozir hammalarning uylariga borsa, podvalilar bor yoki dom bo'lsa ham bitta sklad bor. O'sha yerga kirsa yo'q narsaning o'zi yo'q. Hamma narsa bir kunga kerak bo'lib qoladi, bir kun. Kambag'al mishleniyada shunaqa narsa bo'lar ekan. Bir kunimga yarab qolar deb olaverar ekan. Bu kambag'al mishleni. Boylar nima qiladi? Boylar eng yaxshisini oladi, foydalanadi, moment kelganda sotib yuboraveradi. Shuning uchun boylarga borsangiz, qimmat narsalar bo'ladi ular. Любой payt kerak paytda ishlatadi, kerak emas paytda yana pulga aylantiradi, yana biznesga, yana narsalarga tikaveradi. Natijada boy yana boy bo'lib ketadi. Kambag'alchi narsalar ko'pligi evaziga yana kambag'allashib ketaveradi. Shuning uchun mana shu formulaga rioya qilsanglar ham o'zi pervonachalik kapital $1000 chiqar, $500 chiqar, $200 chiqar, kimdadir $10,000 chiqar. Boshlang'ich kapital foyda bo'ladi. Xatiya shuni misol uchun o'zingizlarni bilimga tiksanglar ham o'zi sizlarga $100 chiqsa ham qaqadir treningga yoki kitob olishga bir narsaga sarflasanglar bo'ladi. O'zi bilim oshadi. Shuni evaziga. Lekin $100 nima muzlab turadi? Yo'q edi shu narsa. O'shaning uchun mana shu narsaga agar rioya qilsanglar, eng oson yo'li pervonachalik kapitalni yig'ishi.